ayollar qalbi qanday zabt etiladi ayolni qalbini faqatgina mard odamlar zabt eta oladi hech bir gap eshitganmmiz endi mana ko'pchilik yo'q unaqa deydiyu lekin shu gap borda xalqni ichida erkakni xiyonati kechiriladi ayolniki kechirilmaydi deydi hech sababini o'ylab ko'rganmimizmi chunki ayol badani bilan xiyonat qilish uchun qalbini baxshida qilish kerak ya'ni ayol qalbi bilan xiyonat qiladi qalban o'zinikiga hammahramiga tegishli bo'lmay boshqaga qalbini berib qo'ysagina xiyonat qiladi shuning uchun ayolniki kechirilmaydi shuninuchun men doim aytaman har narsada oilada ham boshqada ham mas'uliyat erkaknikidir qur'onda aytilgan ayolni erkak tarbiya qiladi ayoldan vaqti kelib zulm ko'rsa hayotini izdan chiqarayotgan bo'lsa o'sha boshida qilgan xatosini badalini to'layapti erkak ayolni qalbi shunday narsaki ayol hamisha boshini qo'yadigan bir yelka istaydi ayol hamisha erkakdan samimiy muhabbat istaydi ayol hamisha samimiyat istaydi xatolari bo'lsa ham uni xatolarini aytadigan emas ming xatolari bo'lsa ham baribir san boshqachasanda degan gap istaydi ayol hayotdan to'yib ketishi mumkin kambag'alchilikdan to'yib ketishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin lekin erkakni shundoqhal uylanasiz inshoalloh hayotingizda qiyin paytlarda ayollar o'zi kuchli bo'ladi erkak erkak odam tez taslim bo'lib qoladi lekin ayol ham gohida shu taslim bo'lay degan paytda shundoq ayolingizni ikki qo'lda shundoq uhlanda nima bo'lgan taqdirda ham mansan taqdirimda san borligidan xursandman yaxshiyamki san borsan qalbim egasi san san deb aytin qayti dunyoga kelgandek kuchga ega bo'ladi va sizni ham ko'taradi kerak bo'ls tushkunlikdan olib ketadi lekin ayolni qalbi bilan o'ynashmaslik kerak durust bo'ling samimiy bo'ling xatoyingizni ham to'g'ri ayting ayol kechiradi aldamang to'g'risini ayting xatoyingizni ham to'g'risini ayting ayol kechiradi mana ko'p mana hozir bizda ajralish ko'payib ketyapti sababi bilasizmi sababi bizni bolalarimiz bir narsani unutib qo'yyaptida ayol kishi oilada eri bo'lgani uchungina hurmat qiladi lekin faqat shu uchungina hurmat qilsa u zaif oila bo'ladi qachonki ayol kishi erini shaxs sifatida hurmat qilsa u mustahkam oila bo'ladi ayolni qalbini bir shaklda zabt etish mumkin lekin bu zabt etilgan qalb'ani tutib turish uni boshqarish oson emas u mehnat talab qiladi u mehr talab qiladi oqibat talab qiladi fidoilik talab qiladi ayol misoli gul parvarish qilsangiz ochilib yaxshi turadi e'tiborsiz qoldirsangiz so'ladi tirik gulni atirgulni tikanlari yumshoq bo'ladi bilasiza qurigan atirgulni tikani o'tkir bo'lib qoladi chaqadi sizni qonitadi sizni alamini oladi sizdan u bahona deysiz bu bahona deysiz siz u yoqqa u bu yoqqa o'rtada sarson sarsonbonlar yetim muhabbat oqibat jamiyat uchun bosh og'riq muammolar paydo bo'ladi bir banda savol javob bo'lib jannatga loyiq ko'rilibdida jannatni eshigini tagiga borib ha deb maloakalardan bir narsa so'rabdi ular javob beridia deb tortishayotgan alloh taolo so'rabdi roiylar rivoyat qiladida banda nima deyapti alokalar chiqib ey ollohim san har narsani bilguvchidirsan lekin aytaylik shu bandang dunyoda bittasini sevgan ekanda shu kirdimi keldimi deb so'radi yo'q degandik agar u kelmasa man jannatga kirmayman deb aytyapti sa alloh taolo aytar ekanda bandamki qul holatida boshqa bir qulni unutmabdi u bandani unutmayman beringlar murodini deb haligini olibkesar ekanda qulni sevgan ya'ni baxt nima bu oddiy formulasi shunday sevingki shundayini sevingki sizsiz jannatni eshigiga borsa siz bo'lmasangiz u jannatga kirmayman va o'zingiz ham shunday sevingki jannatni eshigiga borganingizda u bo'lmasa men ham jannatga kirmayman